bismillahi rohmanir javzi ihaullohning soydul xotir kitoblaridan o'qiyotgan darsimiz davom etyapti bugun sanamiz o'n ikkinchi yanvar ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda to'xtagan mavzuyimiz sifatul arif orifning sifati haqida ya'ni kimni ollohni taniyapti deb nomlanadi orif degani ollohni ta tanuvchi degani shu odamni sifatlari haqida dunyoda va oxiratda ham ollohni taniganlarni hayotidan da shirin hayot yo'q chunki ollohni tanigan odam xilvatida olloh bilan xotirjam bo'ladi ya'ni aytamizku masalan mo'min agar haqiqiy iymonlik bo'lsa zerikmaydi hech qachon va siqilmaydi ham hech qachon u doim olloh bilan yupanadi mustanis degani shu agar unga yopirilib ne'mat kelsa kim unga bu ne'matlarni hadya qilayotganini biladi ya'ni o'zidan ketib qolmaydida agar unga bir achchiq hayot kelsa olloh yo'lida uni mazasi baribir shirin bo'ladi unga orifga chunki mubtalini biladi u ya'ni kim unga imtihon berayotganini biladi u baloga emas o'sha baloni beruvchiga qaraydida qarabsizki unga bu balo shirinlashadi agar so'rasa olloh taolodan keyin maqsadi amalga oshmay qolsa uning istagi shu taqdir nima joriy bo'lsa shu bo'lib qoladi ya'ni ollohdan so'rasada olloh bermasa qadrga rozi bo'ladi rozi bo'ladi demoqchi so'ragandan keyin olloh bermasa biladiki unga shu manfaat ekan hech norozi bo'lmaydi chunki u hikmatga aniq ishongan ya'ni hech narsani olloh behikmat qilmasligiga va allohni tadbiri go'zalligiga aniq ishongan bu shuning uchun ham qarabsizki hayoti o'sha o'zini istaganidek yurmasa ham xursand bu odam deyapti chunki qadarga allohni hikmatiga iymon keltirgan yani ana shu orifni sifatida mana orifni sifati shuki uni qalbi doimo o'sha tanigan zotini muroqabasida bo'ladi ya'ni allohni hissida doim bo'ladi allohni oldida qoyim turganday bo'ladi ishonch ko'zi bilan ollohga nazar solayotgandek turadi u ollohni taniganlik barakasi uni a'zolariga ham singib ketgan hatto a'zolarini ham tarbiyalab qo'ygan bo'ladi ya'ni nafaqat qalbiga allohni tanish uni a'zolarigacha singib ketgan bo'ladi a'zolarida ham alloh yo'lida tarbiyalab qo'ygan bo'ladi orif odam agar gapirsa agar gapirsam sizlardan boshqani gapirmayman arablarda bir she'r bor ekanda o'sha sherni aytyaptilar qisqasi masalan arablar bir odam bir odamlarni yaxshi ko'rib qolsa o'shalarga qarab shunday der ekan agar men gapirsam sizlardan boshqani gapirmayman sukut qilsam ham sizlar ko'nglimda meni pinhor tutgan narsam bo'ladi narsam bo'lasizlar der ekan ya'ni bu arablarni she'rni bu yerda keltirishdan maqsadlari allohni yaxshi ko'rgan ham shunaqa bo'ladi gapirsa ollohdan gapiradi jim bo'lsa ham uni o'y fikri olloh bo'ladi ana shu odamni an orif deyiladi inson o'zini his qilib ko'rishi kerak masalan ko'cha ku'yda ketyapsiz ish qilgani yoki ishlayapsiz xayoliz shu ollohni qanday rozi qilsam nima qilsam ekan deb doim o'y fikrida tursangiz ana shu odam orif deyiladi gapirsa ham keyin olloh haqida gapiradi va hokazo agar orifga bir ozor kelsa nazari uni bu sabablardan yuz o'giradi ya'ni sendan bo'ldi undan bo'ldi mondey bo'ldi deb sabablarni ma'lumot qilib yotmaydida biladiki ollohdan kelgan u va u o'sha musabbib ya'ni ollohdan boshqani ko'rmaydi qarabsizki olloh bilan eng shirin hayotda yashaydi bu odam aks holda odam o'zini o'zi qiynab qo'yadida masalan haligi bitta muammo bo'lib qolsa sendan bo'ldi deb boshlaydi qarabsizki bu o'sha sendan bo'lganlar tugamay ketadi inson ollohni rozi qilmaguncha olloh har xil odam orqali jo'nataveradimi baloni unga yani, qarabsizki bu odam shu sabablarni ketidan quvib ya'ni o'sha sabablar bilan alamini olaman deb umrini harob qiladi orif kisa, kuleyip, agar sukut qilsa ollohni haqqini qanday qoyim qilishlik haqida fikr qilib sukut qiladi agar gapirsa ham allohni qanday rozi qilish kerakligi haqida gapiradi qalbi uni na bir xotinga na bir bolaga xotirjam bo'lib qolmaydi yani bu degani u parvo qilmaydi ularga degani emas ularni haqqini ado qiladi faqat o'sha bilan qalbi xotirjam bo'lib qolmaydi u ollohga tinimsiz qalbi intilib turadi va birovni muhabbatini etagidan tutib yopishib olmaydi ya'ni ollohni roziligi yo'lida bu narsalarga parvo qilmaydi o'tkinchi narsalarga demoqchi u haloyiqqa badani bilan mosharat qiladi ya'ni badan bilan haloyiqni ichida yashaydi lekin ruhi molikni ruhida bo'ladi ya'ni ollohda demoqchi ruhini molik bo'lgan zotda bo'ladi ruhiuni oyog'i yerda ruhi ollohni huzurida bo'ladi yani odamlarni ichida işte yuradi lekin o'y fikri olloh haqida bo'ladi ana shu orifni sifati ana shunday odamga dunyoda g'am yo'q va dunyodan ketishda ham unga qayg'u yo'q chunki nimani o'ylaydi dunyoda shundoq ham o'zi olloh huzurida yashab yurganda uni endi <laughs> allohn huzuriga ketishligi u istab yurgan narsasida uni shuning uchun ham aytyaptiki bunaqa odamga o'limda ham hech qayg'u bo'lmaydi va qabrda ham bu odamga yolg'izlik bo'lmaydi chunki u doim o' zi shundoq ham dunyoni ichida qabrda yashashlik haqida o'ylab yurganda u hech unga u yolg'izlik bo'lib qiyin bo'lmaydi qabr va mahshar kunida ham unga xavf yo'qdir chunki u doim shuni o'ylab yashagan o'zi ammo kimda agar ma'rifat yo'q bo'lsa bu odam yiqilgan odam bu balodan bezor bo'laveradi ya'ni uf unday bo'ldi uf bunday bo'ldi seni deb bo'ldi meni deb bo'ldi qilaveradi-da bu tanimaydi kimni deb bo'layotganini chunki u unga kim balo berayotganini tanimaydi qarabsizki haligi narsalar bilan ovorada u masalan bitta misol keltirsak shu -e narsaga tushunarli bo'lishi uchun ba'zi hayvonlarga qarasangiz a itlarda ham shunaqa xislat bor bunday kaltakni tutsangiz tumshug'iga kaltakni tishlab yotadi shu kaltakka shunday nafratini sochadi shuni g'ajib sindirib tashlagisi kelib yotadi aslia bilmaydiki unga kaltakni tutayotgan m orqada odam bor bu kaltak bu yerda uni tumshug'iga kelib turgan bo'lsa ham hech narsa emas aslida uni boshqarayotgan bor vahiula ala inson dunyoda ham mana shunaqa fikrlashligi kerakda olloh bitta odam orqali bitta odamga balo bersa inson o'ylamasligi kerakki shuni hozir yo'qotsam shu balo yo'qoladi deb yo'q u balo o'sha yuqoridagi itni og'ziga tiqilayotgan bir kaltakka o'xshagan narsa u u uni yo'qotganigiz bilan boshqasidan olloh baloni jo'nataveradi shuning uchun ham balo kelgan paytda inson mubtalikni tanish kerak ya'ni kim beryapti shu baloni unga shuni bilish kerak va o'z maqsadi yo'qolsa mana bu odamlarni ko'rasizki yolg'izlanib qoladi ya'ni yuqoridagi orifni ziddilarida bular agar olloh unga istagini bermasa xomush bo'lib qoladi orifni <laughs> aytdikku olloh unga istagini bermasa nima qiladi alhamdulillah deydi ya'ni shu hikmat ekanda deydi taqdir <laughs> shu ekan deydi lekin man odam <laughs> bo'lsa allohni tanimagan odam olloh unga g'arazini bermasa maqsadini yolg'izlanib <laughs> haligi xo'rlikka <laughs> kelib qoladi chunki u manfaat nimadaligini bilmaydida orif bo'lsa iymon keltirgan va bunaqa odamlar ya'ni orif bo'lmagan odamlar o'z jinsi bilangina yupanadi ya'ni haligi orifga o'xshab xilvatda olloh bilan yupanish yo'q yu unda o'z jinsi bilan yupanadi degani qachon bo'lsa shu o'ziga o'xshagan bitta odamga borib dardini aytgisi kelib yotadi o'zini yolg'iz his qilaveradi ana shunaqa chunki u bilan robbisi o'rtasida tanishish yo'qda masalan inson dardinis tanish odamiga borib aytadiku to'g'rimi o'zini tanish bilishiga borib yaqiniga borib aytadi agar inson boshiga muammo kelganda shu olloh bilan xilvatda o'ziga o'zi olloh bilan yupanib yotolmasa bilsinki allohni tanimaydi yaqin emas alloh bilan chunki aytyapmizku inson ollohga yaqin bo'lsa ollohga yolg'izlikda hech unda zerikmaydi ya'ni va bu odam dunyodan ketishdan ham qo'rqadi chunki o'rganmaganda hali u oxiratga orif bo'lsa o'rgangan chunki bu odamda ozuqa yo'q oxiratga va oxirat yo'li haqida unga bir ma'rifat ham yo'q qarabsizki bu odam dunyodan ketishdan ham qo'rqadi qancha qancha olimlar zohidlar borki lekin ma'rifat ularga rizq qilib berilmagan kerak bo'lsa gohida bir bekor kasal omiga berilgan ma'rifat unga berilmagan ya'ni aytmoqchilarki bu yerda de demak hozir ilm bor ma'rifat bor qancha odamlarga ilm berilgan deyapti ma'rifat yo'q nima degani u ma'rifat ya'ni ollohni tanish yuqorida aytgandek balo kelsa nimaga kelganini bilish va hokazo qarabsizki gohida bitta oddiy bir battol degani bekor kasal bir omi odam ana o'sha odamlarga shunday ma'rifat berilgan bo'ladi lekin olim zohidlarda ba'zilarda unaqa ma'rifat bo'lmaydi gohida kerak bo'lsa olim zohidlardan oshiqcha ham berilgan bo'ladi ba'zi oimlarga deyapti endi o'z navbatida qancha qancha omillar borki ma'rifat unga rizq qilib berilgan lekin yuqoridagi olim zohidlar ijtihod qilib topolmagan darajada berilgan kerak bo'lsa ya'ni mehnat qilib olim zohidlar topaman degandan ko'proq ba'zi avomlarga ma'rifat berilgan bo'lishligi mumkin xullas bu ma'rifat bir ollohdan sovg'a va har xil taqsimga bo'linadi ya'ni hammani o'zini nasibasi bor oladigan yarasha bir rizqda bu ham ollohni tanishlik mana bu ollohni fazlidir olloh uni o'zi xohlaganlariga beradi dedilar endi bu bilan bir narsaga tanbe berish kerak haom bo'lib yuraver ma'rifat kelib qolsa hammasi zo'r bo'lib ketadi degani emas balki ollohni tanish o'zi ilm bilan bo'ladi iu buni faqat bu yerda bu kishini aytmoqchi bo'lganlari ilmliliging ma'rifatliligingni bildirmaydi demoqchi ilm olgan bo'lsang bo'ldi men zo'rman deb o'ylab ma'rifat yo'q bo'lsa seni u ilming ilm bo'lmaydi nima ekan ma'rifat aytdikku jim bo'lsang olloh haqida o'ylab jim bo'lasan gapirsang <laughs> olloh haqida o'ylab gapirasan <laughs> yashasang <laughs> ollohni rozi qilish uchun yashaysan doim oyog'ing yerda ruhing osmonda bo'ladi olloh huzurida ana shu ma'rifat degani ho'p keyingi mavzuga o'tamiz sakson to'qqizinchi maasi taqvo azizligini masiyat xorligiga almashma yoki shuni sotma ya'ni ma'lumki inson taqvo qilsa uni ortidan izzat keladi masiyat qilsa uni ortidan xorlik keladi endi olloh taqvodan keyin izzat bergach insonga yana masiyatga qadam qo'yayotgan odam xuddiki shu taqvoni sotayotgan odamga o'xshaydida ya'ni masiyatga yoki taqvoni ortidan kelib chiqayotgan azizlikni shu masiyatni ortidan kelib chiqayotgan xorlikka almashayotganga o'xshaydi ana yani shunday qilma deyaptilar mana yani sen xudo haqqi aytgin deydilar taqvo bilan qadrini ko'tarib qo'ygan odam ya'ni olloh seni ey odam taqvo bilan qadringni ko'taradi gohida endi sen shu izzatni masiyatni xorligiga almashtirib sotma sen havoi nafs tashnaligiga ozgina sabr qil ishtaha qilgan narsangni alangasida ya'ni aytmoqchiki nafsing gohida qanchalik haromni ishtaha işte qilsa ham ozroq shu havoi nafsingni charchatib uni tashna qilib bo'lsa ham sabr qil chunki hozir shu masiyatni qilasanda uni ortidan xorlik keladi taqvo bilan qiynalib topgan izzatni yo'q qilasan agarchi qanchalik achchiq bo'lmasin kuydirmasin qanchalik qizimasin ya'ni nafsing yonmasin sabr qil deyaptilar agar aytaylik shu darajaga borsangki sabrni ham nihoyasiga yetding endi yani o'zimizda aytadiku sabrni ham kosasi borda axir deydi nima qilay qancha sabr qildim oxiri bo'lmadi shu qilib qo'ydim shu masiyatni deydi ho'p mayli ana shunaqa bo'lsa agar sabrni ham nihoyasiga yetsang ollohdan hukm so'ra ollohdan hukm so'ra degani ey robbim biryoglik qil meni deb ollohdan so'ra masalan shunga bitta dalil yusuf alayhissalom mana qarang sabr qildilar sabr qildilar sabr qildilar xotinlarni fitnasiga endi kosasi borda rostdan ham sabrda oxiri keyin ey robbim o'zim o'zing ajrim qil o'rtamizda deb duo qildilarku deganlar agar bu ayollar nayrangni mendan burib yubormasang men quloq solib qo'yaman ey robbim ana shunday qilish kerak eng oxiri aytyapti mana ey olloh men hozir sabrim yetmaydi shu gunohni qilib qo'yaman deydigan darajaga borsang o'zing hukm so'ra ollohdan biryog'lik qilmendi yo u yoglik qilgin yo bu yog'lik qilgin ey robbim bir yog'lik qil meni deb so'ragin va aytginki va mana bu ollohga qasam ichsa olloh uni qasamini oqlab beradigan maqomdir shuni bilgin nima degani bu agar inson nafsiga xilof o'laroq taqvo qilaversa qilaversa olloh huzuriga shu darajada yaqinlashadiki olloh uni tilaklarini bajo qilib beradi hattoki ollohga qasam palondek bo'ladi desa palondek qilib beradi olloh ana shu darajaga yetishi mumkin odam buniasulm hadisda aytganlar gohida shunday odamlar borki sochi g'ubor bosgan yuzi g'ubor bosgan sochi to'zigan eshikka kelib birovni eshigini taqirlatsa odamlar haydab yuboradi shunaqangi darajadagi ko'rimsiz odam bor ya'ni ko'rgan odam darvish deb o'ylaydi lekin ollohga qasam desa olloh uni qasamini bajo qilib beradigan odam bo'ladi o'sha ba'zilar shular deganlar ya'ni mana bu ularni qay darajada ollohga yaqinligidan bir dalil hozir bu yerda hozir shunga ishora qilyaptilar agar sen ham nafsingni ana shunday xilof qilib taqvo qilaversang qilaversang ana shu maqomga yetasan ollohga qasam desang olloh qasamingni bajo qilib beradigan daraja bo'ladi ha ollohga qasam agarda qarang mana umar roziyallohu anhuni sabrlari bo'lmaganda butun yer yuziga darra uraydigan darajada kuchni olloh u kishini qo'liga bermasdi nima demoqchi bu yerda butun yer yuzini egalladilar umar roziyallohu anhu to'g'rimi vaqti kelib xalifa bo'ldilar nimadan kelib chiqdi shu narsa izzat mana taqvoni ortidan kelgan izzat nafsga xilof qilishdan kelib chiqdi ana shuni aytyaptilarda qachon nafsiga sabr qildilarki umar roziyallohu an qarabsizki alloh u kishini qo'lini uzun qilib qo'ydi butun yer yuzini boshidan kaltak bilan savalab yuradigan bir xalifa qilib qo'ydi mana agar anas ibn nazrni bobosi havosini tark qilmaganda u kishini azmi qarorlaridan mana bunaqangi gaplarni siz eshitmagan bo'lardingiz u kishi aytgandilarki agar olloh meni yana bir jangga hozir qilsa olloh men nima qilishimni ko'radi degandilar shundan keyin u kishi uhud kunida kelganlar jang qilganlar hatto qatl qilinganlar u kishini barmoqlaridangina tanilingan nima demoqchi bu yerda ibn narni bobolari u kishi badr jangiga ishtirok etolmay qolgan chunki darslarda aytyapmizku so badr jangi tasodifiy jang bo'lgan keyin ki u kishi qasam ichgan ana men shunday de jangdan quriq qolibman agar olloh yana bir jangni nasib qilsa kofirlar bilan olloh ko'radi men nima qilishimni degan de de. bu nima degani de, ollohga dag' dag'a qilish yo'q ya'ni jonimni berib yuboraman demoqchi ollohga o'zimni ko'rsataman deganlar endi de. rost ekan shu gaplari qarang niyatlari olloh uhudni u kishiga nasib qilgan uhutga chiqqanlar shunaqangi urushganlarki qiymalanib ketgan barmog'ini uchidan tanilgan baligi basharalar buzilib ketgan oyoq qo'llar buzilib ketgan shu darajada jang qilgandan barmog'ini yan. yani, uchidan tanilingan qarindoshlarik shu barmog'idan tanib olgan endi bu gapni bu yerda keltirishlaridan maqsadi demak inson mana agar taqvo qilsa rostdan ham olloh uni so'raganini beradigan darajaga yetadi man hali unday jang bo'lsa ko'rsataman men degandi ana shunday jangni olloh u kishiga berdi va ko'rsatdi ham mana agar ana shunday azmi qaror bo'lmaganda u kishi qasam ichgan kunida yuzi yorug' bo'lmasdi ollohga qasam rubbiyni tishi sindirilmaydi degan kunida yani bu yerda ham qissani keltirmadilar keltirsalar yaxshi bo'ladi qissa shundayki as molikdan kelgan rubay bintu nazr degan bir ayol bir joriyani cihini sindirib qo'ygan ya'ni bir qizda endi ma'lumki allohi kitobida qasos olish bor keyin haligi rubay bintu an nazrni chini qasos olib sindiramiz deyilganda ana shu yuqoridagi anas i na aytganlar ollohga qasam rubayni chishi sindirilmaydi yo rasululloh deganlar endi bu kishi buni ollohga e'tiroz tarzda rasululloh hukmiga e'tiroz tarzda aytmaganlar shuning uchun ham qissada keladi rasululloh bu kishiga aytganlar o'shanda ey ollohnin kitobida qasos bor ey anas deganlar qasos ya'ni unday dema qasos olaman deb turibdimi narigi tishi sindirilgan ayol tamom bu rubeydan ham endi tishini sindiramiz qasos olamiz deganlar endi bu kishi shunda yo'q allohga qasamki tishi sinmaydi ko'rasiz degan nima degani bu olloh hukmiga e'tiroz bildirishmi rasululloh yo'q haligi rozi bo'ladi ko'rasiz degan maqsadi shu uni tishi singan ayol borku rubay uni tishini sindirib qo'ygan ana shu rozi bo'ladi ko'rasiz bu hali qasos talab qilmaydi ko'rasiz hozir talab qilib turibdi to'g'ri lekin keyin talab qilmaydi ko'rasiz degan keyin ollohni qudratini qarang haligi o'sha tishi singan ayolni olloh qalbini burib qo'ygan ana shu anasni gapi uchun shunday rozi bo'lib yuborgan haligi ayol ya'ni bo'ldi yo rasululloh men kechdim tishini sindirmaymiz rub degan ana bu qarang hozir rasul ana shunda aytganlar yuqoridagi hadisda allohni bandalaridan shunday bandalar borki allohga qasam desa olloh uni qasamini oqlab beradi ya'ni qasamini bajo qilib beradi i yani taqdirlarni uni gapi bilan boshqaradi degani olloh taolo Allah. rostdan ham mana anasii shu qasamidan keyin nazr anasi emas o'sha qasamidan şey keyin olloh haligi singan ayolni rozi qilib qo'yganda u ayol voz kechib yuborgan bo'ldi bu rubayni tishini sindirmaymiz yo rasululloh qasos olmayman men degan edi bu gapni ham bu yerda keltirishlaridan maqsadi qisqasi hozir mavzumizga tegishli joyi mana toatdan qanaqa izzat kelib chiqadi ko'r demoqchi taqvodan qanaqa izzat kelib chiqadi palonday bo'ladi desang olloh palondey qilib beradi ha endi sen shuncha izzatni masiyat qilib uni ortidan kelayotgan xorlik bilan yo'qqa chiqarma demoqchi masiyat qilsa odam ketdi hammasi shular yo'q bo'ladi nafaqat masiyat hatto qarang mana imron husayn qissalaridi o'tdik farishtalar menga salom beradi degan bundan ortiq izzat bormi xuddiki hozir yerda yuribdi jannatda yurgandey yapti bu farishtalar menga salom beradi degan qachonki men o'zimni kuydirib qo'ygandim bir joyimni davolayman deb kuydirib davolayman desam farishtalar keyin salom bermay qo'ydi degan ko'ryapsizmi demak hali masiyatni qo'ying ozroq yaxshi yaxshiemas ishni qilsa ham inson u taqvoni ortidan kelgan izzat yo'qolib qolar ekan ozroq bunday xilofil avlo deydi shariatda ya'ni qilmagan yaxshi bo'lgan ishlarni qilib qo'ysa agar odam endi masiyat tasavvur qilaverasiz eng katta masiyatni xorlik olib kelishiga dalil mana odam alayhissalom bilan iblis qissalari ikkallari ham shu masiyatni ortidan jannatdan quvildilarda mana aziz bo'lib yurgandi ikkalalari ham toat sababdan ana endi sen olloh haqqa aytgin qaytariqdan qo'lingni tiyish halovatini tot mana ya'ni taqvo demoqchilar taqvo qilishlik halovatini totgin chunki bu shunday bir daraxtki taqvo ya'ni dunyoda azizlikni mevasini beradi oxiratda sharaf mevasini beradi taqvo ana shunaqa bir, bir, bir daraxt qachon har qachonki nafsing qattiq bir havoyi nafsga ya'ni masiyatga tashna bo'lib qolsa sen umid barmoqlarini allohga qaratib cho'zgin va komil seni tashnaligingni qondirayotgan zotga barmog'ingni qo'lingni ko'tarib cho'zginda aytginaytginki ey robbim sabr kosasi to'ldi bu tashna yillarda degin endi menga sug'oriladigan va sharbatlar siqiladigan to'kin sochinlik yillarini tezlatgin degin nima degani bu gap Adib, ki, deyem, bu kishi judayam adib uslubda yozyaptilar aytmoqchilarki yuqorida ham aytdik bu gapni aslida sabr kosasi oxiriga borsa to'lsa senda ollohga qo'lingni cho'zda ey robbim bo'lmayapti meni nafsim chidolmayapman bir narsa qilgin ko'rasanki olloh beradi shunda qachon bermaydi olloh inson mana shu joyini qarang juda muhim tushunish kerak agar odam o'sha ozgina masiyatga sabr qilmasa ozgina masiyatga sabr qilmaydida hozir odam keyin so'raveradi ey olloh ber shu nafsimni boshqaraolmayapmanda bo'lmasam deyveradi a sen avval sabr qil olloh senda ko'rsin toqating yetgancha sabr qilding masiyatdan ana shundan keyin olloh ko'rsa keyin beradi sabring yetmayotgan o'sha narsani ya'ni ho'p endi bu kishi hozir bu yerda yozayotgan narsasi shuni masalan haligi yusuf alayhissalomni hayotlaridan misol keltiryaptilarda yetti yil qahatchilik bo'ladida keyin yetti yil to'kin sochinlik keladi sharbatlar siqasizlar mevalar suvlarni ichasizlar deganlarku qissada o'shanga o'xshatyaptilar hozir mana qarang yetti yil qahatchilik bo'lib sabr qilsa keyin mashat qiladigan zamon kelar ekan mana xuddi shuni hozir inson nafsiga misol qilyapti bu kishi mana shuncha paytdan beri men ey robbim sabr qilyapman endi sabrim kosasi to'lib qolganday bo'lyapti endi menga ham yog'dir barakotingni degin sabr qilganingni ko'rsatib keyin olloh beradi deyaptilar mana xudo haqqi deydilar sen fikr qilgin umrining aksarini taqvoda va toatda ta o'tkazgan zotlar haqida masalan mo'minlar umrini aksar qismini toatda ta taqvoda o'tkazadi so'ngra qaragin umrini oxirida bitta fitna keladi unga umrini oxirida qanday qilib uning kemasi toshliqqa borib urilganda endi kemadan tushaman degan vaqtda g'arq bo'lganini qaragin deyapti nima degani bu masalan gohida haligi uzoq yurtlarga kemada safarga chiqamiz endi qirg'oqqa yetay deb turgan paytimizda ozgina xatolik sababidan qirg'oqni oldida haligi toshlar bo'ladiyu dengizda o'shalarga bunday kemamiz urilib ketadida teshilib qoladi endi yetdik degan joyimizda ana shuni hozir insonni holiga o'xshatyaptilarki umri bo'yi taqvo qilib qilib taqvoni ortidan izzat topib endi marraga yetaman degan paytda endi bitta gunohni qilib kemang teishma demoqchi bit gunohni qilib ya'ni in bal bal bil janna janna lil al dunyoga uf bo'lsin ya'ni yo'qolsin dunyo kerak bo'lsa jannat hamki unga ham uf bo'lsin deyaptilar agar unga erishish habibdan yuz o'girishlikni keltirib chiqarsa nima degani bu ibodatdan asosiy maqsad ollohga erishish to'g'rimi ollohga ya'ni yo'liqish agar shu dunyo bizni o'shandan to'sib qo'ysa ollohdan uf unaqa dunyoga deyapti a kerak bo'lsa jannat bo'lsa ham yani, deyapti bu gap mubolag'a bo'lishi mumkin lekin rostdanda masalan jannat emas asli g'oya asli g'oya allohni rozi qilish allohni rozi qilinsa qolgan hammasini keyin olloh o'zi beradi mana dunyoda aom odamning nasabi uning ismi va otasini ismi bilan to'g'rimi ya'ni masalan kim dunyoda aziz ha paloncha bo'lsa falonchani bolasi bo'lsa o'sha azizda endi taqdiriga taqdiri buyuk zotlar ya'ni haligi oxirat egalari demoqchi laqablar ularda nasabdan oldin turadi ya'ni masalan orufbilloh bo'lgan odam qulni bolasi bo'lsa ham olloh huzurida katta bir taqdirga egami a shuni aytyaptida alloh huzurida bu kimsan kimni bolasisan unga qaramaydi seni laqabingga qaraladi laqabingga degani sifatingga demoqchi orif bo'lsang olim bo'lsang shahid bo'lsang bu ma ha? bularqarng hammasi laqab orif olim shahid degan narsalar obid masalan zohid ana shunga qaraladi olloh huzurida kimnisan kimni bolasisan unga emas sen ayt menga sen kimsan endi nima amaling bor ya'ni mana dunyoda nasablik odamlar palonchani bolasi bo'lib kattakon bo'lib yuribdi masalan endi sen ham ertaga o'lasan seni nimang bor alloh huzurida qaysi laqabing bor ayt deyapti qaysi maqomga seni darajang ko'tarildi kim deb atalasan olloh huzurida ma'lumki nasab foyda bermaydi bu yerda demak qanaqa sendi laqabing bor olimmisan zohidmisan obidmisan kimsan ana shuni ko'rsat hozir dunyoda toki ertaga olloh huzuriga borganingda darajang ko'tarilsin endi ey odam bir lahza shahvatdan sabr qilmaysan sen endi olloh haqqi sen aytgin bilasanmi o'zi erkak kim erkak deb kimni aytilinadi erkak deb shunday odamni aytilinadiki yaxshi ko'rgan bir haromi bilan xilvatda qolganda o'sha haromga qodir bo'lib turganda o'shanga tomog'i taqillab tashna bo'lib turganda haqni unga nazar qilib turganligini o'ylaydida keyin o'sha olloh yoqtirmagan narsaga u himmatini sarflashlikdan uyaladi ana shu odam erkak deyiladi qarabsanki ana shunaqa odamdan tashnalik ham ketadi ha aytmoqchiki masalan erkak shunaqa odamki qo'ldan kelib turapti harom ishni qilish nafsi taqillab turibdi shuni qilishga lekin olloh qarab turganligini o'ylaydida qilmaydi ana shuni erkak deyiladi qarabsanki undan keyin olloh o'sha tashnalikni dey, ketkazadi ham mana yusuf alayhissalomni shuni misol qilsak bo'ladida hozir ayol chopib orqasidan quvlab yuribdi dunyodagi posiqlarni nazari bilan qarasak e erkakmisan deydiku ular to'g'rimi hozir e, shunda yo kerak bo'lsa gohida ana shunaqangi buzuq ayollar erkak odamni shu uslub bilan nafsonatiga tegishga harakat qiladi erkakmisan nimaga qochasan deydi to'g'rimi erkak bo'lsang deydi qilmaysanmi nimaga qochasan deydi ana shuni aytyaptida erkaklik degani o'qib tashlaverish degani emas harom xarishda qo'lingdan keladi qila olasan qodirsan hamma narsa bor lekin haq senga qarab turganini o'ylaysanda uyalasan ollohdan ana shu şey, erkaklik deyiladi yani. mana haqiqiy erkaklik ekan yuz o'sha ishni işte, qilmayman deb kerak bo'lsa qamaldilarda ha endi sen faqat ishtaha işte, qilmagan narsangnigina biz uchun tarx qilasanmi ya'ni olloh senga shunday desa nima deysan demoqchi ohangda de gapiryapti bu kishi ya'ni odam faqat ishtaha qilmagan narsasingina tark qilib keyin shuni taqvo deb o'ylaydimi taqvo ishtaha qilgan narsangni tark qilishing ishtaha qilmagan narsangni shundoq ham tark qilaverasan yoki u shahvating rostakamiga bo'lmagan paytda keyin uni tark qilgan bo'lsanggina ana shuni sen taqvo deb o'ylaysanmi ya'ni hozir mana bizni o'zbeklarda ham ana shunaqa fikrlar bor masalan bitta qiz bola yoshligida hijob kiysa nima bor hali qiz bolaga hijob kiyib ertaga qariganda kiyadida hijobni katta bo'lsa erga tegsa deydi ayni shu hozir ana shu muallif aytayotgan aytayotgan gapki nima sen ishtaha qilmay qolganingdan keyin taqvo qilasanmi ishing bitgandan keyin yoki namoz o'qiyotgan chollar ham masalan yoshligida hamma bilgan ishini qiladida qarigandan keyin namoz o'qishni boshlaydi endi yaramay qolganingdan keyin hech qaysi masiyatga hech qaysi masiyatga o'zi shahvating ishlamay qolgandan keyin endi qilasanmi taqvoni ertaroq qayda deding ya'ni o'sha taqvo deylarmi yoki endi yoki sen o'sha qodir <laughs> bo'lmagan narsangnigina qilmaganing bilan keyin faxrlanasanmi men qilmayapman mana deb masalan ba'zi odamlar <laughs> hozir <laughs> zino qilmagani aroq ichmaganidan faxrlanadi asli qarasangiz allohdan qo'rqqandan <laughs> u qilmay yurgan emas u imkoni yo'q <laughs> qo'lida pul yo'q aroq ichishga zino qilishga ana shu uchun yuribdi zino qilmagan o'g'irlik qilmagan yoki aroq ichmagan aslida imkoni bo'lsa u ham qilar edi endi shuni sen taqvo deb o'ylaysanmi deyaptida taqvo qachon bilinar ekan qo'lingdan keladi qilish imkoniyatlaring bo'ladi ana shunda ollohdan qo'rqasan ana shuni taqvo deyiladi yo'q shuning uchun mana ollohga qasam seni odating ana shunaqa bo'lib qolgan lekin agar sen rosta kamiga taqvodor bo'lganingda ediyani aytyatganki seni odating shunday bo'lib qolganki ya'ni yolg'onchi taqvo sadaqa qilsang o'zingcha yarimta bir siniq narsani berasanda o'zingga yaroqsiz bo'lib qolgandan keyin keyin sadaqa qildim deb faxrlanasan deyapti ya'ni rostdanda masalan ko'pchilik odam hozir sadaqa qildim deydi nima edi uni sadaqasi desangiz uyda haligi qotib qolib panglab qolayotgandan keyin olib chiqb mann birovga deydi keyin shuni sadaqa deb o'ylaydi yoki ovqat achib qola boshlagandan keyin olib chiq mana ni ber birovga dydi isrob bo'lmasin keyin o'zicha faxrlanib yotadi sadaqa qildim deb mana endi shu sadaqa bo'ladimi deyapti o'zingga kerak bo'lmay qolgandan keyin endi berishing yoki e, bir jamoatni ichida seni maqtaydigan odamlarni ichida berasan gohida sadaqa qildim deysan u sadaqa qildi deydi ular seni keyin mana qildimku sadaqa deysan shuning uchun sadaqa deb o'ylayapsanmi yani, ibodat deb hayhot emas bu ishlar allohga qasamki sen erisholmading ya'ni ibodat ajriga bizni valiyligimiz ya'ni ollohni valiysi bo'lgan haligi orif billoh bo'lgan darajaga erishaolmadin bu ishlar bilan hatto muomalang bizga xolis emas ekan erisha olmaysan ham ya'ni aytyapmizku qanday xolis bo'larkan inson o'ziga yaxshi ko'rinib turgan masiyatini tark qilganda yoki o'zi yaxshi ko'rib turgan narsasini o'zi ishlatsa o'ziga foydasi bor narsasini birovga berganda sadaqa qilib ana -an shunda odamni ollohga muomalasi sahih bo'ladi xolis bo'ladi sen o'zingga eng shirin narsani sarflaysan ana shu sadaqa bo'ladi va eng ishtaha işte qilgan narsalaringni tark qilasan qudrating bo'lib turib ya'ni ana shu taqvo bo'ladi va o'sha olloh yomon ko'rgan narsalardan sabr qilasan ana shu taqvo bo'ladi bilasanki agar olloh bilan muomala qilayotgan bo'lsang sen bir allohni xizmatkoridek gapsan quyosh hali botmadi ya'ni nima degani bu Yani, masalan men uyimga bir kun ishlagani xizmatkor olib kelsam shu quyosh botmasdan turib u xizmatkor mendan pulini talab qilishga haqqi bormi qachon berasiz qachon berasiz deyverishga nima deyman men hali quyosh botsin buncha besabrsiz deyman to'g'rimi ha nima muncha vahma qilasiz quyosh botsin kechqurun bo'lsa men sizni quyosh botguncha deb ishga olib kelganman deyiladi aytmoqchiki sen olloh bilan muomala qilayotganda ham xuddi shu kechqurunga qadar ishlaydigan xizmatkorsan ya'ni o'limga qadar hali o'lmadingmi nimaga voy voylab ollohdan talab qilaverasan haqqim haqqim deb ha sen o'lsang va'da qilgan olloh haqqingni berishingni ha, jannat nimaga vahma qilaverasan ha o'lmasdan turib talab qilib dag' dag'a qilaverasan hali quyosh botmadiku agar ollohni yaxshi ko'rishnedo qilsang sen mana bu qilayotgan amallaringni habib ya'ni olloh shu yaxshi ko'rgan zoting sendan rozi bo'lishligining oldida juda yam oz sanashing kerak ya'ni o'zingcha katta gapirmasliging kerak amallaring bilan ya'ni chunki bir odam bir odamni yaxshi ko'rsa unga qilib qo'ygan ishlarini hammasini haligi arzimas sanaydiyu senga bular hammasi arziydi deydi yaxshi ko'rgani uchun arziysan sen bularni hammasini men seni yo'lingda qilishimga deydi aytmoqchiki allohni yaxshi ko'rishni istasang ham yoki iddao qilsang ham xuddi shunday allohni rozi ko'rish yaxshi ko'rishlik va uni rozi qilishlik yo'lida bu sen qilayotgan ishlaring hech senga ko'p ko'rinmaydi ko'zingga endi uchinchi odam bilan bo'lsa bizni umuman gapimiz yo'q deyapti yani kim u uchinchi odam ya'ni osiy demak odamlar o'zi uchta toifa bo'ladi demoqchida birinchisi olloh bilan xizmatga e, kirishgan odam allohni xizmatiga u o quyosh botmaguncha oyligini olaman deb to'plon qilishga haqqi yo'q o'zi uni e, ikkinchisi ollohni yaxshi ko'rishni iddao qilgan odam e, bu odamki hech qachon demak ollohni yo'lida bir narsasini ko'p sanamaydi qilib qo'ygan ishini shuncha odamga bo'lsa unga gap yo'q hech qanaqa deyapti ya'ni osiy posiq odam ya'ni bu odamga ya'ni bizni mavzuimiz emas demoqchi hozir xullas bu bobdan maqsad toat qanaqangi azizlik olib kelishligini tushuntirdilar masiyat esa o'zini ketidan qanaqangi bir xorlikni olib kelishligini tushuntirdilar va keyin bu ikkalasini bir biriga boylab ana shu taqvo ortidan kelib chiqqan izzatni masiyat ortidan kelib chiqayotgan xorlik bilan yo'q qilma shuni almashmagin deb mana mavzu yozdilar ho'p keyingi faslga o'tamiz to'qsoninchi fasl faslun sabatat hikmatulloh fi hukmihi mulkihi ollohni hukmida va mulkida hikmatlari sobitdir ya'ni hamma narsaga qarasang ollohni hikmatini ko'rasan hukmida ham mulkida ham nima degani hukmida va mulkida hukmida degani de, shar'iy hukmlarida de, buyruqlarida shar'iy va mulkida ya'ni borliqda olloh qilayotgan ishlarida qarasang hammasida allohni hikmati sobitligini ko'rasan aqlda men haqni jamiki hikmatlarini bilishga intilishni talashishligini ko'rdim ya'ni aytmoqchilarki insonni aqli olloh qilayotgan ishlarda hammasida nega degan savol berib turadi keyin shuni hikmatini bilishni istaveradi nimaga unday nimaga bunday hamma narsasini allohni hukmida hikmatini bilishga qiziqaveradi insonni aqli endi ma'lumki ba'zida ba'zi hukmlarini hikmati bizga ayon bo'lmaydi ya'ni allohni ba'zi hukmlarini hikmatini bilmaymiz masalan olloh nima uchun o'zi qurgan narsasini o'zi buzsa buzishga kirishadi ya'ni yuqorida aytganimizdek endi uh, inson jasadi komil bo'lib o'ttiz yoshga to'lib masalan endi komil odam bo'ldim degach qarasangiz o'zi orqaga ketish boshlanadi bitta bitta o'sha endi yetilib bo'lgan a'zolar endi buzilishni boshlanadi nimaga shunday bo'ladi yoki boshqa narsalarda ham allo gohida go'daklarni jonini oladi masalan qarasangiz ana shunda aql hayrat bilan to'xtab qoladi gohida shayton kelib insonni ana shu fursatidan foydalanadi insonga vasvas qiladiki qani ko'rdingmi qanaqa hikmat bor bunda deb insonni allohni hukmlariga nisbatan shakka tushishligiga vasvas qiladida shayton masalan bugungi kunda haligi ba'zi o'shanaqangi qalbida marazi bor odamlar zakotga shunaqangi narsalarga kelib tana qiladiyu ular foizni harom deydida a o'zlari bo'lsa qirqdan birini odam topgan pulni olarmish ana shunaqangi haligi tani piching gaplarni qilib yotadi ana shuni aytyaptida shayton gohida kelib senga ana shu paytda ba'zi narsalarni hikmatini bilmasang vasvas qiladi qanaqa -ka hikmat bu shariat bekor gap deb vasvas qiladi shunda sen nima qilishing kerak nima deyishing kerak aqlingga va bu shaytonga shunda men aytdimki deydilar shaytonga ey miskin aldanib qolishdan ehtiyot bo'l dedim ya'ni o'ziga o'zi aytyapti bu kishi shaytonga aldanib qolishdan ehtiyot bo'l chunki seni nazdingda qat'iy dalillar bilan sobitki yaratilgan narsalarni o'sha yaratgan zot hikmati aniq borligiga seni iymoning komil ya'ni har qanday bitta mo'minni ushlab olingda nimani olloh qilsa behikmat qilmaydi shunga iymoning bormi desangiz nima deydi hamma hamma bir ovozdan ha deydi aytyaptiki ana shu asos iymon nimani endi allohni hikmatini bilmay qolsang ana shunga qayt ha men bilmayapman lekin bejiz bo'lmaydi deb de, shu gapni lozim tut agar senga allohni ba'zi hikmatlari maxfiy qolsa bu seni idroking zaifligidan hikmat yo'qligidan emas seni idroking ya'ni seni ilming zaifligidan endi bu bir mart bir gap endi ikkinchidan deyapman qarang ma'lumki qadimdan hamma podshohlarni o'ziga yarasha siri bo'lib kelgan to'g'rimi ya'ni hamma podshoh bugungi kunda ham xuddi shunday podshohlarni o'zini siri bor masalan kim podshohni qo'lidagi shaxsiy raqamini biladi telefon raqamini xalqdan kim biladi hozir shuni masalan hamma davlatda mana prezident bor tabiiyki ularni qo'lida telefoni ham bor kim biladi shularni telefon raqamini bitta misolda endi oddiy bu yoki oilasini telefon raqamini kim biladi ularni hech kim bilmaydi uncha muncha odam ilxos o'zlarini odamlari bilmasa endi aytmoqchiki a olloh taolo malikul muluk podshohlar podshohi o'zini ya, yaratgan narsalarini ba'zisida hikmatini sir qilishi mumkin emasmi endi dunyo podshohlarini yani. o'zlarini qancha siri bor ekan endi ollohga mumkin emasmi sir qilishligi yoki dunyoda mana qancha odamlar qayerda yashayotganligini bilmaysiz o'zi podshohlar qayerda turadi nima qiladi endi ollohni yani siri bo'lishi mumkin emasmi sen kimsan ki, o'ziki u zaifliging bilan sen jamiki allohni hikmatlaridan xabardor bo'lishni istaysan ya'ni o'zi u miyang dosh bersa şey ekan hamki mayli olloh senga bildirsa demoqchida hamma hikmatini ha senga shuning uchun ham jumlalar kifoya ya'ni ommatan olganda olloh hamma narsaga hikmati borligini aytib qo'yganligi kifoya demoqchi sen ogoh bo'l ogoh bo'lki o'zingga maxfiy bo'lgan narsalarga o'zingni ro'paro qilib urintirishligingdan ya'ni o'zingni ovora qilma maxfiy bo'lgan narsalarga m tabiiy savolni bugungi kunda aytamizu bitta odam tasavvur <laughs> qilaylik prezident qayeda turishligiga qiziqib yurgan bo'lsa nima qilinadi besh o'n kunga bormaydi olib kirib ketiladi o'sha damni nimaga qiziqib yuribsan sen prezident qayerda turishligiga deyiladi nima qilmoqchisan uni nima uyni borib portlatmoqchimisan deyiladi to'g'rimi yoki masalan prezidentni bolasi qayerda ekan deb qiziqib yursangiz endi aytyaptiki sen ham haddingni bil deyapti alloh bilan tushunsang olloh ishlaridagi hikmatni alhamdulillahde tushunmasang ham olloh bejizga qilmaydi dedi mana shu senga salomat yo'l chunki sen ollohni ba'zi mavzusisan xolos ya'ni ba'zi maxluqsans sen emas faqat maxluq degani va allohni yaratganlari ichida bir zarrasan sen ya'ni qanday qilib butun koinotni aqlingga sig'dirmoqchisan qanday qilib sen o'zing o'zing sodir bo'lgan zotga hukmronlik qilmoqchisan ya'ni nimaga unday qilding nimaga bunday qilding inson aollohga hamma ishida shu savolni beraverishligi inson u hokimmi mahkummi mə? ana shuni tushunmay qolishlikdan kelib chiqadida mana mahkum odam hokimga borib hamma ishni hisob e, kitob qilaerishga haqqi bormi nma unday qilyapsiz bunday qilyapsiz b sen kimsan o'zi deyiladi hokim unga aytadi shunday deb endi alloh taolo ham xuddi shunday demoqchi sen kimsan hokimmisan ollohga yoki ollohni hukmi ostidagi bir mahkummisan ya'ni mahluqmisan ha maxluqman desang tamom unda nimaga sen ollohga o'tirib olib so'roq qilayotibsan nimaga unday um, qilgansan nimaga bunday um, qilgansan d o'zing ollohdan sodir bo'lgan bir maxluq bo'lsang deyapti ya'ni kelib chiqqan so'ng uni ustiga senda yana sobit bo'lsa hamma hukmida mulkida ollohni hikmati borligi a holbuki mana dunyo podshohlarida o'sha sobit hamemas o'zi ya'ni ha, hamma yani, ishini ular behikmat qilmaydi degan sifat yo'q ularda lekin shunday bo'lsada unga borib so'roq qilaverishlikni yoqtirmaydiku ojiz banda bo'lib turib lekin ollohga bo'lsa o'zi hikmati sobit qanday qilib endi so'roq qilaverasiz qilaverasizuni sen o'zingga berilgan quvvat miqdoricha aqlingni ishlat to'g'ri o'sha hikmatlarni imkon qadar bilishlik uchun bu senga bir dahshatni keltirib chiqaradi ya'ni lol qolasan oxir oqibat demoqchi hamma hikmatini bilolmaysan va sen o'zingga maxfiy qolgan hikmatlardan ko'z yumib qo'yaver ha men bilmadim deb qo'yaver Uh, ana shunga kirishmasang deb salomat qolasan sen bu zaif ko'zing bilan haqlikki senga bu quyoshni nuriga dosh bermasliging ya'ni masalan oddiy maxluq quyosh shu zaif ko'zimiz bilan shu termilib o'tira olamizmi quyoshga bir bir soat yo'q o'tira olmaymiz bir daqiqa ham o'tira olmaymiz o'tira olgan Uturalamayem, taqdirimizda ham ko'zimiz ko'r bo'lib qoladi keyin endi aytmoqchiki bir maxluqqa qarab sen dosh berolmas ekansan qara qanaqangi zaifsan a endi ollohni hamma ishidan sen qanaqa qilib xabar topmoqchisan bo'lishi mumkin emas narsa hech qachon ollohni hamma ishidan sen xabar topolmaysan ana shu uchun ham masalan yahudiylar ruh haqida so'raganda kesib berildida ularga kimsizlar sizlar ruhni tushunaman deydigan deydiganhe amr robbi dei ayting u allohni ishi u sizlarga ilm juda judayam oz berilgan dedi hamma narsani inson ya'ni hikmatini tushunaolmaydi keyingi mavzu to'qson birinchi fasl ajabul ashya mujahadatun nafs eng ajablanarlik narsa nafs bilan kurashish aytadilarki eng ajablanarlik narsa nafs bilan kurashish chunki ajoyib bir sanoatlarga muhtoj bo'lasan nafsing bilan kurashsang ya'ni ajoyib ishlarga muhtoj bo'lasan bir odamlar borki nafsni istagan yaxshi ko'rgan hamma narsasiga qo'yib berdilar qarabsizki nafs ularni o'zlari ham yoqtirmaydigan holatga tushirib qo'ydi masalan aytyapmizku istagan narsasiga nafsga eshikni ochib berib inson nashavand bo'lib alkash bo'lib itdek xor bo'lib o'zidan o'zi bezor ketadi hatto ana ana shu nafs istagan narsasini qo'yib oqibati endi buni aksi o'laroq bir qavm borki ular nafsga xilof qilishni mubolag'a qilib yubordilar ya'ni haligi halol narsalarni ham nafsga bermasdan mahrum qilib qo'ydilar nafsini haqqini bermay qo'ydilar nafsga zulm qildilar ularning bu zulmlari hatto hattoki ibodatlariga ta'sir qildi yani, nafs charchab qolganda ibodat ham qilolmay qoldi bu zohidlar sufiylar shunga o'xshaganlarni nazarda tutyaptilar bu yerda ba'zi odamlar borki nafsga ozuqani bir tuzuk qur bermadi qarabsanki bu badan zaif bo'lishligiga olib keldi keyin badan zaif bo'lib vojibotlarni qoyim qilishdan ham ojizlik qilib qoldi ba'zilar borki nafsini xilvatda hibs qildi haligi minorani ichiga kirib ketgan yuqorida aytganimizdek bir g'oraga kirib olgan masalan qarabsanki odamlardan yovvoylik kelib chiqdi bularda ya'ni odamlarga qo'shilmay qo'ygan odamlarga qo'shilish esa ibodat qarabsanki keyin bular farzlarni ado qilmay qo'ydi masalan jumalarga bormay qo'yadi keyin jamoatlarga chiqmay qo'yadi yoki fazilatli ishlarni masalan kasal ko'rish ota onani borib ziyorat qilish ana shunaqa ishlardan mahrum bo'ldilar shuning uchun bu ikkalasi ham yaxshi ish emas o'tgan kuni tafsir darsida ham u uyga haligi balon kirsa portlab ketishidan qo'rqib uni tashqariga otib yuborish u ham bir ahmoqlik to'g'rimi zohidlarni ishi xuddi shunga o'xshaydida xuddi shuningdek endi gaz balon kirdimi meniki xohlagandek qilib foydalanaman deb uni boricha varillatib ochib qo'yish ham ahmoqlik yonib ketadi uyingga qo'shilib hamma narsang hozirgi kundagi demokratlar bilan so'pilarni misoli ana shu bu kishi ham hozir shuni aytyaptilar e, bittasi keladida nafsiga hamma narsani beraman deydi harom bo'ladi deyapti bittasi keladida nafsni hamma narsasini mahrum qilaman deydi de, u ham jasadini harob qiladi ana shuning uchun ham aslida to'g'ri ish shuki kishi nafsidan agar jiddi jahdni va asoslarda saqlab hifs qilolayotganini bilsa ya'ni harom harijga bormayotganligini agar ozroq mubohda sizga kengchilik ki qilib bersangiz keyin bu nafs undan boshqa joyga o'tib ketmasligiga jur'atli bo'lib ketmasligini bilsangiz ana shuni nafsinizni bering chunki mana shunda siz nafsiniz bilan xuddiki podshohlardek muomala qilayotgan bo'lasiz podshoh o'zini qo'l ostidagi ba'zi askarlar bilan gohida hazil huzul qilib muomala qilgandek o'shanda qarasangiz askarlar unga hazil huzul qilgan bilan baribir haddini bilib turadi baribir podshohni haybatini bilib turadi nima demoqchi bu yerda yaxshi misol keltiryapti masalan qarang bir ustoz bor shogirdlar juda haybat qiladi undan yoki bir podshoh bor oldidagi uni xalqi juda undan haybat qiladi endi shu podshoh gohida yoki ustoz gohida o'sha shogirdlar qo'l ostidagilar bilan hazil huzul qilsa ularga bunday boshlaridan silab ularni bu yog'idan ushlab turtib hazilhuzul qilsa mana shu paytda haligi shogirdlar yoki podshohni qo'l ostidagi xizmatkorlar birdaniga buzilib ketib qolmaydiku ya'ni aksincha xursand bo'lib qoladi to'g'rimi o'shalar ham e deydi ana shayx deydi biz bilan hazil qildi deydi masalan yoki podshoh biz bilan hazil qildi deydi aytmoqchilarki sen ham nafsingga gohida ana shu buzilib ketmaydigan darajada nafsingni erkalatib tursang nafsing ham sendan xursand bo'ladi chunki sen podshohsanda nafsga jasadda sen nafsingga podshohsan agar uni mutloq hech narsasini bermay qo'ysang diktatorga o'xshab mayli nafs senga bo'ysunar lekin sen o'zingni o'zing yomon ko'rib qolasan nafsing seni yomon ko'rib qoladi diktator podshohlarni masalan ko'ryapmizu oldidagi o'zini eng yaqin ayonlari ham yomon ko'rib qolgan o'lgandan shuning uchun mana hammasi borib qabrga tupuradi kerak bo'lsa sen ham nafsingni ana shunday qilmagin modomiki chegaradan chiqqani yo'qmi shariat chegarasida nafsing bir talablar qilyaptimi imkoniyating bormi ber shu nafsga talablarni deyapti erkalat ozgina u hech qachon u harom xarishga olib ketib qolmaydi seni illo qachon olib ketib qolayotganini ko'rsang keyin unda jiddiyroq bo'lgin deyapti mana ana shu odam haqiqatgo'y odam bo'ladi nafsiga nasibasini beradida keyin undan nafs ustidagi haqni oladi ya'ni ishlatadi demoqchi berasiz nasibasini shunga yarasha ishlatasiz keyin nafsinizni qarabsizki haqiqatga erishasiz xullas e, bu yerda bu bobdan maqsad nafs bilan kurashish ajoyib dedilar ya'ni ana shunaqangi ajoyib uslubda kurashish kerak nafs bilan uni shariat doirasida ishtaha işte, qilgan narsasini berib unga keyin uni ishlatish kerak shariat yo'lida ya'ni ana shu odam nafs bilan kurashgan deyiladi ollohu alam mana shu yerda to'xtaymiz keyingi mavzu to'qson ikkinchi fasl al bidar al bidar qoblal favat degan mavzu ekan ya'ni hayot va wa vaqt qo'ldan ketishidan avval amallarga shoshilish shoshilishlalam